Ijod soat 9:30, 9:30 deyapman, 9:00 bo'lib ketibdi do'stlar, 9:00 bo'lib ketibdi do'stlar soat. Uy do'stlar, bo'ldi do'stlar, oddiy. Hozir speed. O'tgan safargi kamtargina qilib qo'yamiz do'stlar, bizlarga ular kerak emas. Boya ko'rdilaring kechagi o'yinda do'stlar. Ko'p ko'p biz umuman yurolmay qoldik do'stlar, umuman. Mayli 50 bo'lsin, mayli 40 bo'lsin, mayli 45. Bo'ldi, 45 bo'lsin bo'ldi. Bizlarga boshqacha kerak emas do'stlar. Chelsa bu do'stlar, Chelsa bu uka, yur orqamdan yur. Men hamma futbol tarixini bilaman do'stlar. Santosda Maradona o'ynagan. Ketdik endi do'stlar. Bugun hammamiz bizga kerak emas, chunki biz liga do'stlar yaxshi do'stlar topdik. Beshinchi zona, uchinchi zona bosa bosa deyapman. Yana bo'lsam do'stlar, 10 zonada bizlarga Ronaldo Cristiano tushgan do'stlar. Bu 10 zonaga borishga yana 5 zona qoldi Cristiano Ronaldo oldiga borishga. Bu haqqingiz, chunki Atletico Madridni ham ko'rib turaman. Qilamiz deb bir kuch do'stlar, o'tgan safargi o'yinda sharmanda bo'lib qo'ying yaxshi do'stlar. Sharmanda bo'lib qo'yman do'stlar. O'tgan safargi o'yinda o'taman deb yiqilib tushdim do'stlar, o'zim. Uy do'stlar, Roberto Carlos. Uy do'stlar, Roberto Carlos yo'q mana. Ronaldo bizga bunaqa kerak emas do'stlar. Bu retro ekan, anaqa ekan. Roberto Carlos tiqilyapti. Uy do'stlar. Monster, uy do'stlar. Monster boshqa pik. Do'stlar, demasa bo'lmaydi do'stlar. Qanaqa desada chunki free do'stlar, uy do'stlar, freega berdi do'stlar. Freega berdi. Давай, pele. Do'stlar, endi biz boyimiz. Pelemiz bor bizda, pelemiz bor do'stlar, pelemiz. Pele va 4 trillionimiz bor. 4 trilyonimiz bor, lekin biz kamtarginamiz. Stop. Cristiano Ronaldo 7 bazada bayta bo'libdi do'stlar. Tez yurishga do'stlar, tez. Bizga speed kerak emas do'stlar. Hozir nima bor edi bitta. Bitta narsa bor edi-ku do'stlar. Yana anaqa narsa bor edi-ku do'stlar. Kuch ko'payadigan do'stlar. Futbolchilar ko'p qolib ketadi-ku do'stlar. Bunaqa narsa yo'qmi? Voy do'stlar, o'yinni voy do'stlar, nimaga unaqa qilyapti? Mayli, Cristiano Ronaldo oldiga tez borish kerak do'stlar. 7 bazada chunki Cristiano Ronaldo bor do'stlar. Cristiano Ronaldoni bizlar boy bermaymiz do'stlar. Cristiano Ronaldo olmaguncha o'yin bilmadim. Cristiano ayo bu hali ekan do'stlar. Hali 7 bazada hech kim yetib olmagan yo'q do'stlar. Biz tez yetib olishimiz do'stlar. Ha, va do'stlar, kavch. Ozgina qoldi do'stlar o'lishimga. Yaxshi, bu yoqdan ketamiz. Va bu yoq qizil do'stlar. Bu yoq uka orqamdan yuraver. Qizil. Hali bo'ldi. 4. Har keyin paydo bo'ldi. Lewandowski. Do'stlar, adashib ketdim. Chunki men anaqani taniyotgandim. Boshqa yo'q. Men 7 bazaga yetib olishim do'stlar, 7 bazaga bu do'stlar. Do'stlar, bu yerdan har doim adashardim. Bu yerdan adashib qo'ymasam yaxshi do'stlar. 2 marta bosdim speedda. Ronaldinho. Voy do'stlar, bizga kerak emas. Nima desangiz, chunki bizlar Cristiano Ronaldo oldiga boryapmiz do'stlar. Zona nechi? Zona 6. Uy do'stlar, zona 6 qancha yaxshi do'stlar. Давай. Yaxshi. Boshladik, qo'ydik. Yaxshi. Cristiano Ronaldo, xo'sh keldikmi? Xo'sh. Kirish qanasan, kirish o'zingni ko'rsat, kirish. Cristiano Degani. Uf, do'stlar, qutqarib ketdik-ku. Yo'q, mana do'stlar. Kiruv kerak emas menga. Yo'q. Yo'q, 7. Men aytdim-ku do'stlar, 7 da Ronaldolar deb yozgan boya. Cristiano Ronaldo spamlet 7 deb yozdi. 7 zona deb. 7 zonada Cristiano Ronaldo hozir paydo bo'ladi deb yozdi do'stlar. Bilmaganlar, o'qiganlar, bilganlar bilsin, ko'rmaganlar aytib qo'yibman do'stlar, ko'rmaganlar. Ух ты, do'stlar, легендарный futbolchilar, bu легендарный. Просто. Ему qara, bunga nima deydi? Michael Sangrado. Lukas. Bizga chiqarish kerak emas. Spam bo'lgan bola, spam bo'lgan anavlar bo'ladi-ku, nima spam bo'lgan futbolchilar juda zo'r futbolchilar degan. Nimaga desangiz, chunki uni do'stlar topishi ham yaxshi bo'lyapti, Peleni zo'r bo'lyapti. Yaxshi bo'lyapti Pele ham, Maradona ham. Do'stlar, menga eng dahshati do'stlar, eng dahshati Maradona bilan Pele bitta joyda do'stlar. Like olmay qo'yadi do'stlar, ikkalasini bitta joyga qo'yib qo'yamga, like olmay qo'yadi desa. Nimaga men Peleni aynan tanladim? Ana yerda Cristiano Ronaldo 10 anada turganda do'stlar, men 9 zonaga bordim. 10 zonada Cristiano Ronaldo turdi va deb baqirib, men lekin Maradona tanladim. Nimaga desanglar, Pele bilan Maradona bitta bo'lsin deb do'stlar. Like olmay qo'yadi do'stlar, yangi. Ketdik, давай. Bundan ham zo'r anavlar. Men Real Madrid do'stlar, Real Madrid tanla, давай. Давай, tanla. Bu do'stlar, bu. I ay ay, yomon bo'ldi. Jonimiz zavol do'stlar. Agar yana bir to'rt marta xato qilsak, o'lamiz do'stlar. Ha, bu. Chunki Interda anavlarni ham ko'rib turaman. Tottenham qayerdan tushadi? Havo shari qayerdan tushadi? Bu yerdan, endi bu yerdan tushadi mana do'stlar, mana o'ng tomondan tushadi. O'ng tomondan, o'ng tomondan, ha, yaxshi. 55 umuman kerak emas. Rafa Lea do'stlar. Portugaliyalik o'yinchi o'zi, Porto. Mana shu do'stlar, Porto FSP. To'la Cristiano Ronaldo paydo bo'lib qolgan dedi. I Johan Cruyff Ispaniya ikkinchi zona. Men turmanku. Bizga bola Cruyff kerak emas u. Lekin do'stlar, milliard bo'lib keladi do'stlar. Bo'lmasam bo'lmaydi do'stlar. Shuni Cruyff tez olishimiz kerak do'stlar. Uchinchi zona bo'lsa, bu ikkinchi zona. I uchmi? Ikki, ana, ikki, ana, ana, urma, urma. Ukajon, urma, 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 seni iltimos, urma uka. Cruyff qani, Cruyff, Cruyff. Uy do'stlar, ana aytdim do'stlar, Cruyffni bekorga olmayapman do'stlar. Shuni nimaga desanglar, Cruyffni olsanglar do'stlar, 3 milliard aytdim sizlarga do'stlar. Ey do'stlar, oy, qoch, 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 qoch. Qoch. Bizni ko'rmaydiganlar ham bor do'stlar. Ko'rmaydigan odamlar chunki bizlarni o'ldiradi do'stlar. O'ldirmaydi do'stlar, uradi bizni do'stlar. U qani, nimaga uradi? Nima anavdan desanglar, bizni urishi chunki futbolchilarimizni olib qo'yishi do'stlar. Darrov keladi. Qani, qani, qani. Qani, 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 oppa, oppa, oppa. Qani. Hozir do'stlar, hozir, hozir, hozir. Anavimiz qaytadan kuchaytiradi do'stlar, qaytadan. Ey, nima qilyapti bu? Bu kerak emas, e. Yo'q, hozir qaytadan kuchaytiradi do'stlar. Anavini. Bazani. Ama do'stlar, baza, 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 baza. Baza do'stlar. 6 milliard. 6 trillion. Давай do'stlar, yana olaylik. Yana keyin давай. Oppa do'stlar. Va 7 milliard, 7 trillion demoqchi. Yu do'stlar, 25 trillion. 25 trillion qaytib topaman men do'stlar. O'ynaylik, mayli, o'ynab turaylik do'stlar. Shunga tepadan yozib chiqqanda bizga omad kelyapti do'stlar. Mana shu do'stlar, boya xato qilganim. Bu ukajonga o'rgatib turdim-ku do'stlar, ukajon menga o'rgatyapti. Baxtga uka, baxtga. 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 Ma. Ma uka. Ma bir rubl bo'lsin endi uka. Bir rubl bo'lsin deb ne? Mayli do'stlar. Ma yig'laydi ursak. Bir rubl bo'lsin debman do'stlar. Boya bizni urdi do'stlar. Mana Cruyff'im tushga ozgina qoldi do'stlar, Cruyff. Yo'q, do'stlar, salavot. Fil Foden. Biz kerak emas. Hozir sharcha o'tib ketsin, sharcha havo shari o'tib ketsin. Endi bu yoqdan o'tish kerak do'stlar. Chunki qarama-qarshi tezlikda keladi bular do'stlar. Bitta tezlikda kelmaydi. Opa do'stlar, ketdi. Hozir men bot deyishyapti do'stlar. Men lekin bot emasman, ulardan baxtliman do'stlar. O'zi eng boy o'zimman mana shu o'yinda. Oy do'stlar, jonim qirilib qoldi. Jon olsa endi bo'lmaydi do'stlar, yaxshilik. Bu do'stlar, bu oson jamoa, buni ham futbollarni ko'rib turaman do'stlar. Bu oson jamoa do'stlar, oson. Bizga bitta ammo bergan zo'r bo'ladi, aptichka do'stlar, aptichka yo'q deysiz, chunki bu o'yinda Roblox aptichka bermaydi do'stlar. O'zidan o'zi ketadi. Oy, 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 do'stlar. Kim bu? Bu qanchadan? Emas. Sevilla bu. Yo'q, Sevilla do'stlar. Top qo'yibdi uydagilar. Craft joyiga qo'y. 3 milliardni to'plabdi-ku. Voy. Joyiga qo'y desa. Xo'sh, 10 trillion bo'ldi. Mayli do'stlar, 10 trillion. Al-Nasr, Al-Nasr, albatta Al-Nasr do'stlar. Hello, hello. Salom, salom do'stlar. Opa, yozdan bu yoqqa sakrasam bo'ladi do'stlar, quyoshga. Zo. Joao Feliz. Joao, Joao. Cristiano Ronaldo olmasam bo'lmaydi do'stlar. Cristiano Ronaldo olmasam bo'lmaydi. Oxirgi mayli. Do'stlar, videomiz ham 12 daqiqa bo'lib ketdi. Xayr, sizlar bilan yo'ldosh bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Va bu videoni 3-qismi chiqsinmi, chiqmasinmi yozib qoldiring do'stlar. Kommentariyalarga men o'qib chiqaman hamma kommentariyalarni. 3-qismi chiqsin deb yozganlar bo'ldi do'stlar. 2 video chiqaraman do'stlar. Agar aytlaring yoki bir kundan keyin yoki amal do'stlar. Ertagacha videoni ertaga kommentariyani do'stlar ertaga o'qib ko'raman va javobini yozaman va ikkinchi qismi chiqishga tayyor bo'lsin. Xayr, salomat bo'ling.